мыслями, о которой я просыпаюсь каждое утро. Ты та, о которой я думаю перед сном. Все мои мысли только о тебе, но ты никогда об этом не узнаешь. Ты ушла, и я тебе об этом не сказал. Только в песне своей я тебе признаюсь. Я буду любить тебя всегда, и пусть ведет меня дорога в никуда. Моя душа, она только с тобой, и не нужен мне никто другой. Я буду беречь тебя всегда, и пусть ведет меня дорога в никуда. Моя душа, она только с тобой, и не нужен мне никто другой. И не нужен мне никто другой. И не нужен мне никто другой. Ты та, о которой я мечтал всю свою жизнь. Днем и ночью жизнь моя, казалось, была бессмысленным поиском тепла. Любовь к тебе прибыла неожиданно, ослепила, убила во мне все. Я предан буду, мир теперь спрятан глубоко в наших сердцах. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, halo, halo. Mama bo'ldi, O'rtako'yda ishlardi. Shu O'rtako'yda? O'rtako'ydan chiqib ketdi, mama bo'ldi. Mayli. Mayli, sog' bo'ling. Beganim bile oturup göreli. Hemişe azı kalmasın. Nerede olsak hem bir bütün olup birbirimizi kollap, birbirimize destek verip, birbirimize koltuğundan girip, hani avrayımızı dem paylaşıp, kıyınçılığımızdan dem paylaşıp böyle telefonlarda haberleşip duralım. Birbirimizi söyleyip böyle. Hemişe de yeke vermeli. Bunlar yani bize bile yönelir. Anladın mı? Stakanın balcıklığı bilinmeymiyor koltuklarımızda. Bu sıkattıraşta kullanmazsa koca. Kankam nasılsın lan? İşte yaxshimi? İstemeli. Benim atamlar var, arkadaşlar var, arkadaşlar. Onun babası var. Sol kuyov bilan yonida, go'yo Tohir Zuhro bilan, Zuhro bilan kelibdi. Sevgi baxtin ko'z-ko'z ketar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi baxtin ko'z-ko'z ketar, ko'z tegmasin baxtiga. Boshiga baxt qushi uni humo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, ibo bilan kelibdi. Kelibdi yor kelibdi, sarpo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Go'yo tundan quyosh chiqib ziyo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odob ekan sarpo bilan kelibdi. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr, ahdi bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shunday to'yxonaga. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'yimiz sababchilari vaqtli yoshlarimiz ham to'yimizning markaziy maydonchasiga kelib yetdilar. Keling to'yimizni birinchi kompozitsiyasini yoshlarimiz uchun baxt sozi, vals sozi bo'ladi. Marhamat, yoshlarimizni vals sozlarga, vals danslarga taklif etamiz. Qani kechagi davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. Bugun o'zgacha qarab, biz kutgan o'sha sana go'yo qaytadan seni sevib qolyapman yana. Ko'zlaringdan nur to'lib, o'tgan kunlarni eslab, ko'zdan ko'z yosh to'kib, yoningdaman. Yoshlar vaqtli bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'llaringni ber tutay, sog'inchlarimni unutay. Do'stu dushmanim yerdan, Qarsaklar bilan olqishlaymiz yoshlarimizni. Qani, qani, eshitilmayapti qarsaklar. Rahmat. Qarsak chalgan insonlarimizni qo'llari dard ko'rmasin. O'g'loning yetsagar nikoh yoshiga, xalqingni chaqirib bergaysan aziz. Qizing ham ulg'aysa, sohiba bo'lib, elingga egilib qilgaydir ta'zim. Otajon deb qalbing to'ldirgan, onajon deb mehrin oshirgan farzandlar uchun yozdik dasturxon. Aziz do'stlar, qo'lingiz mehmon. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Alisher akamiz hamda Farida kelinimiz o'zlari uchun tayyorlangan chiroyli ham shohona dasturxon atrofiga yetib keldilar. Avvalo yoshlarimizni, qolaversa ularning ota-onasini, barcha yaqinlarini shu bugungi qutlug' kun bilan, muborak ayyom bilan shaxsan o'z nomimdan, qolaversa elimiz, xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan yosh iste'dodli xonandalarimiz Lazbek hamda Kamolbek Shaulovlar boshchiligidagi Do'g'onlar estrada guruhini san'atkorlari nomidan, qolaversa shu to'yimizni bir qancha yillardan keyin ko'rish imkoniyatini yaratib kelayotgan professional videooperator do'stlarimiz To'yli do'stimiz hamda Serdar do'stimiz boshchiligidagi Xudarfa Production Records video studiyasini yigitlari nomidan, shu to'yimizda qatnashib turgan barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, bu yoshlarimiz kelajakda har bir inson havas qiladigan eng bir baxtli oilalardan biri bo'lishsin. Bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas bilan qarasin. Chunki bu oqshom baxtli yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadilar, baxt qasrini quradilar. Baxt qasrini qurmoq bo'lsak, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni boshlab berish uchun hozir davramizga kuyovbolamizni eng yaqin insonlardan biri Xolboy tog'lari hamda Halima amalarni katta hurmat bilan to'y mikrofoni yoniga taklif etamiz. Ular yaxshi niyatlarni yoshlarimizga aytadilar. Undan keyin shu bugungi to'y oqshomimizni ochib beradilar degan umiddamiz. Xolboy tog'lari hamda Halima amalarni davramizga taklif etib qolamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Uchun rahmat. Bugun Alishjanimiz, Firuzabekimizning baxt to'yi, baxtli bo'lsinlar. To'yni ochiq e'lon etamiz. Halima opamiz kelmadi. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilib qolamiz. Demak, Halima amalarni ham davramizga taklif etamiz. Ammam keldi, hammam keldi deydi. Ilohim, mana shunday yaxshi insonlarimiz doimo ana shunday yaxshi kunlarimizda yonimizda bo'lishsin inshaalloh. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Muborak bo'lsin to'ylar sizga ham. Assalomu alaykum aziz mehmonjonlar. Xush kelibsizlar, oyoqlaringizga sog'liq. Bu kechaning, bu go'zal kechaning sababchisi ukajonim Qilichboy bilan kelinimiz Guldaroyning o'g'illari Alisherjon bilan kelinimiz Faridoylarni nikoh kechasini ochiq deb e'lon etamiz. Nasib bo'lsa, bu ikki yosh qo'sha qari shu bolalari ko'p ko'p, har bolalarni to'ylashdan quvonib bellab yuraylik. G'urbatda yurgan hamma qarindoshlarga, azizlarga, jonlarimga ham shunday to'ylar nasib qilsin. Topganlari to'yga ketsin, topganlarini barakati bo'lsin. Mana bunday bu yigitlar ham muzikalarni zo'r qilib olib borib, shu qilib dam olsinlar. Rahmat, rahmat, yaxshi orzu istaklar sizga ham hamroh bo'lsin inshaalloh. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'y boshliqlarimiz yaxshi niyatlar bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. Endi esa Alisher ukamizdan iltimos qilamiz, kelinimizni oy chehrasini ochib qo'ysalar. Marhamat. Bugun olam to'y libosida, sevishganlar baxt savdosida. Topshirarlar sizga bu oqshom kelin kuyov degan qutlug' nom. Bugungi yangi nom, yangi to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim, baxtli bo'linglar. Marhamat, yoshlarimiz o'zlari uchun tayyorlangan baxt kursilarida o'tirishingiz mumkin. To'ylaringiz muborak bo'lsin, baxtli bo'ling. Baxtingizga ko'z tegmasin. Baxtingiz xuddi qizil gul kabi ochilsin, so'lmasin sira. Qalbingiz go'yo tong yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin xira. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'y oqshomimizni ham ochiq deb e'lon etib oldik. Endi esa to'y davrasiga olib kelayotgan barcha aziz mehmonlarimizni, siz aziz qadri baland, qadrdon mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli ham shohona dasturxonlar atrofida har kim o'z o'rindiqlarini egallab olishlaringizni qolaversa, bu oqshom Narmetovlar xonadonidagi quvonchli kunlariga o'z hissalaringizni qo'shasiz degan umiddamiz. Yeb ichib, bu oqshom baxtli yoshlarimizni hayotining unutilmas onlari, baxtli onlariga o'z hissalaringizni qo'shasiz degan umiddamiz. Albatta, barchangiz ana shu bugungi baxtli yoshlarimizni nikoh to'ylariga yaxshi niyatda tashrif buyurgan bo'lsangiz kerak. Demak, yaxshi niyatda tashrif buyurgan insonlarimizni Alloh barchangizni uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga Alloh o'zi fayz hamda barakat bersin inshaalloh. Hurmatli aziz mehmonlar, endi esa keling to'yimizni yosh iste'dodli xonandalarimiz Kamolbek hamda Lazizbek Shaulovlar bu oqshom Alisher ukamiz hamda Farida kelinimizni to'ylarini juda ham ajoyib tarzda o'tkazamiz. Ko'ngildan, chin ko'ngildan xizmat qilamiz. O'ynamagan qolmaydi deb garantiya berdilar. Keling, ana shu san'atkorlarimizga hozir navbatni beramiz. Siz aziz mehmonlarimizga esa ana shu to'y mobaynida yaxshi kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar tilab qolamiz. To'ylar bahona, to'ylar bahonadir diydor g'animat, dasturxonlar to'kin siz uchun. Quying, quying qadahlarni, ko'taring do'stlar. Alisher ukamiz hamda Chidolmadim, yara yara, devona bo'ldim, mana qo'limga qara. Bo'satib tashlab ketma. Go'zal, go'zal, go'zal eding Ra'no, Ra'no. Qishlog'imda go'yoki g'azal, g'azal, g'azal eding Ra'no. Aylanay o'zim Ra'no. Daftaringni orqasiga sevaman deb yozib qo'ygan kim? Ra'no. Pardalarga rasming chizib, darsdan qochib, har kun shoshib, darvozangga gullar sochgan kim, kim, kim? Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Ra'no, Ra'no. Qishlog'imda go'yoki g'azal, g'azal, g'azal eding Ra'no. Aylanay o'zim Ra'no. Kecha vaqti senga gullar berdim. Og'ir bo'pti, buni hamma ko'ribdi. Shu borada bir alamim turibdi. Ko'rib qolsa o'ldiraman Ra'no. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Ra'no, Ra'no. Qishlog'imda go'yoki g'azal, g'azal, g'azal eding Ra'no. Aylanay o'zim Ra'no. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Ra'no, Ra'no. Qishlog'imda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding Ra'no. Aylanay o'zim Ra'no. Sochingni kesma, labingni bo'yama. Hamma qaraydilar, ko'zim egadilar, menga oson chiqmagan. Sochlaringni hidlaganlarim, lablaringga termulganlarim, bir kunda hammasidan ayirdik, ayirdik, dog'dagina berganlarim. Ko'z monchog'im mani, shaharli bo'lib ketdi. Endi mani, Toshkentlarga ketdim. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgim buyuk kuysin, qaylarga ketayman? Ko'z monchog'im mani, shaharli bo'lib ketdi. Endi mani, Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgim buyuk kuysin, qaylarga ketayman? Ko'rmasam bo'lmas. Etganida intizor, bosib bir dasta gulni etganida intizor. O'ylar tilamni so'ray, yurak qiynog'idan. O'ylar tilamni so'ray, yurak qiynog'idan. Mutlaka gullar ayting, muhabbat bog'idan. Buncha chiroyli o'yli, Olmosning tog'idan. Mutlaka gullar ayting, muhabbat bog'idan. Buncha chiroyli o'yli, Olmosning tog'idan. Buncha chiroyli o'yli, Olmosning tog'idan. Yurak isming aytsa sog'inaman, bu dardimga qayda topay davoniman. Nega jonim bir soniya ko'rayinman, axir seni juda qattiq sog'indim man. Yurak isming aytsa sog'inaman, bu dardimga qayda topay davoniman. Nega jonim bir soniya ko'rayinman, axir seni juda qattiq sog'indim man. Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir kun seni yonimda ko'rsaydimmi? Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir ko'rsam o'zim ham o'lsaydimmi? Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir kun seni yonimda ko'rsaydimmi? Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir ko'rsam o'zim ham o'lsaydimmi? Tushlarimda ko'rib seni sog'inaman, go'yoki bir ayoli yo'q sahrodaman. Shundan kuygan dili vayron bechoraman, o'ylab o'ylab seni jonim sog'inaman. Tushlarimda ko'rib seni sog'inaman, go'yoki bir ayoli yo'q sahrodaman. Shundan kuygan dili vayron bechoraman, o'ylab o'ylab seni jonim sog'inaman. Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir kun seni yonimda ko'rsaydimmi? Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir ko'rsam o'zim ham o'lsaydimmi? Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir kun seni yonimda ko'rsaydimmi? Sog'indingmi jonim, sog'indingmi? Bir ko'rsam o'zim ham o'lsaydimmi? Gül, Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қанығып қалсын дейсің бе, жанығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Көрмесең көзіңді, көзіме жас-жас. Артық көремін сені, өзгергенді рас-рас. Күттім мен, махаббатта күттірген. Білмедім не отауды, білмедім не өттім мен. Менде қандай бар кінә, бағалайда барлықта. Мен хақымда кеп тұрмыс жүрегімді ауырта. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Шектедің ай шектедің, көп сынайын дектедің, бағалайын бар дедің, сен маған да шектедің. Менді қандай барлықта, бағалайды бір барлықта, мен хақымда кеп тұрмыс жүрегімді ауырттың. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Көрмесін мұнша, көздеріңнің жасы-жас. Артық көремін сені, өзгердің рас-рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын. Topmaysan boshim qilman. Bana sen gereksen sana ben gerek. Sana ben gerek bana sen gerek. Bana sen gereksen sana ben gerek. Sana ben gerek bana sen gerek. Şak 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 şakılarına, şakılagan parmağına. Şak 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 şakılarına, şakılagan kıyağına. Yüzümü sıraladı, bakşıyacağım adı. Yüzümü sıraladı, bakşıyacağım adı. Amcamlar olsaydı tutamaz ikilerden. Amcamlar olsaydı tutamaz ikilerden. Şak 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 şakılarına, şakılagan parmağına. Şak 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 şakılarına, şakılagan kıyağına. Şakılagan parmağına, şak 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 şakılarına, şakılagan kayrağına. Alsın futbol yep. Görürsün deli durkun yep. Uçulsun dansa her kim yep. Arasın saça sahip bedenin bari. Utansın gel yep. Ulu küçük bari. Sen bari. Dans oynar yep. Uçulsun rılar. Uçur çağır. İmalla bari yep. Bu gecenin yarı içmesi doğru. Aç gözleri gitsin kurma gel başkaları sen. Taşla inni sen hoşla bani gel. Başla gel inni dinle sani sen. Görgü tepsen dans oyna bani gel. Eser, Yılmaz Şahan, Şarkı için çok çok teşekkür ederiz. Dostum, Neşir. Evet. Çok mutlanlarınızı görüyorum şu an. Dostlarım ardından bir tane ricası oldu. Gelirken bir gorka dediler. Gorka dediler bir tane. Rahmat. Rahmat, kelinimizni dugonalari. Gulshad, yaxshi niyatlar bilan to'yimizni davom ettiradi. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. To'ydan qoldirayotgan esdalik sovg'alaringiz muborak bo'lsin. To'ydan muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimizni davramizga taklif etamiz. Kelinimizni opalari Iroda, Muqaddas hamda Shohigul opasiga, Shohrida Nurullo hamda Farshid chekalarni. Rahmat. Kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimizni yashinganlari do'stlar bilan to'yimizni davom etamiz. To'y aslida bir bahonadir, izhorun etmoqqa do'stlar. Sevgi ko'rgani baxt shohonadir, quvonadi yuraklar, ko'zlar. Inson ishqi noyob durdona. Dilni dilga xumoridir bu. Olam aro aylar afsona, gul hayotga nisoridir bu. Ishq bor inson tirik aslida, tole izlar oshiq vaslida. Umr go'zal sevgi faslida, xuy yoshligim nahoridir bu. Nikoh to'yi umr to'yidir. O'lchanar muhabbat bilan oshiqlarning niyat uyidir, sinalar u sadoqat bilan. Marhamat, kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimiz bormi yaxshi niyatlari bilan to'yimizni davom etaman degan insonlarimiz, kelinimizni yangalarni, opalarni davramizga taklif etamiz. Ular davramizda yo'q bo'lsalar, kelinglar, hozir yoshlarimizni davramizga taklif etib qolamiz. Kuyovimizni do'gonlari hozir davramizga Zamira singlimizni taklif etamiz. Avvalo yoshlarimizga o'zlarining qalb so'zlari, do'stlarini bayon etib, keyin yoshlarimizni sevgisining simvoli bo'lgan nikoh yuzuklarini yoshlarimizga taqdim etadilar. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Поздравляю, uzak yaşamakta, bahtlı olmakta, çiçeklerim köylerinde bakalım, geceler olsun. İnşallah amin, indi geçen alaklar, bahtlı olmakta. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Endi Alisher ukamizdan, kuyovimizdan iltimos qilamiz. Kelinimiz olib to'y davrasiga tushinglar. Avvalo o'zingizni sevgingiz simvoli bo'lgan nikoh yuzuklaringizni bir-birlaringizga taqinglar. Undan keyin Sizlarning hayotlaringiz shu shirinlik tort kabi shirin, ustidagi gullar kabi ochiq ham farovon hayot kechiring deya yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik tortlarini kesib bir-birlaringizga yedirib qo'yishlaringizni iltimos qilamiz. Hozir yoshlarimiz nikoh yuzuklaringizni marhamat bir-birlaringizga taqinglar. Ondan keyin Düğün salonu personelinden rica ederim. Genç çiftimiz için hazırlanmış düğün pastasını sahnemize getirin. Yigit qizga termulib, sizda ko'nglim bor dedi. Qiz ham yerga tikilib, sizda ixtiyor dedi. O'ylashibdi ikkovi, so'ylashibdi ikkovi. Ko'ngil tushib ko'ngilga bir-birini yor dedi. Yigit bilimdon ekan. Qiz ham odobda a'lo, himmat bilan topaylik, elda e'tibor dedi. To'yga rozi bo'libdi ota, ona, qarindosh. To'yga kelganlar bari yashang va baxtiyor debdi. Yoshlarimiz baxtli bo'ling, baxtingizga ko'z tegmasin. Marhamat. Düğün salonu personellerinden rica edelim. Düğün pastasını sahneye getirmesinden rica edelim. Marhamat yoshlarimiz shirinlik tortini kesinglar. Avvalo bir-biringizga yedirib qo'yishlaringizni qolaversa, undan keyin mehmonlarimizga tort berishlarini sizlardan iltimos qilaman. To'ylar muborak bo'lsin. Butun borliq ishra bir bahor. Qo'rqsizgina olam yaralgan, bermoq uchun dunyoga sayqa, olam aro inson yaralgan. Shundan beri inson tinmagan, shu yer uchun ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin go'zal bo'lar o'zi ham inson, go'zal bo'lar o'zi ham inson. Bu oqshom mana shunday go'zal insonlar, baxtli yoshlarimiz Alisher ukamiz hamda Farida kelinimizning nikoh to'ylari davom etmoqda. Orzuyim shu, orzuyim shu o'chmasin yongan chirog'ing, quyoshdek nur sochsin chashming qarog'ing. Agar chinor bo'lsang, chinordek yasha, bevaqt uzilmasin biron yaprog'ing. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Chunki bu oqshom baxtli yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadilar. Bundan so'nggi hayot yo'lingizda hech qachon hech narsa sizga to'siq bo'lmasin. Baxtu iqboli sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rgan ko'zlar quvonsin. Bugungi qutlug' ayyomingiz, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin. Sizga do'stim ko'ngil parvona bo'lsin. To'y ustiga to'ylar, to'yxona bo'lsin. Yig'ilgan barcha do'st va oshnolar, uyingiz ham to'la gulxona bo'lsin. Tilagim shu, tilagim shu kelin-kelin sadoqat, hamxona bo'ling. Hamisha o'ynaysiz jahonda, sizlardan darg'am begona bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin inshaalloh. Yaxshi niyatda kelgan insonlar Alloh barchangizni xonadoningizga ham farzandlar tufayli shunaqa yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. To'y ko'ring, g'am ko'rmang bu dunyoda. Shu bugungi to'ylar barchangizga muborak bo'lsin. To'y bazmidan larzaga kelar osmon, to'y bilan orasida ushbu xonadon. Ko'ring to'y sababchilari, baxtli yoshlarimiz bo'lib jonajon. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar muborak. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Yoshlarimizni baxt soziga va soziga taklif etamiz. Bugun to'yda do'stlarim, qarindoshlari o'ynaydi. Kelin kuyov davrida do'stlari ham yaynaydi. Ey do'stlarim, kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shu davrani to'ldirib baxtli yoshlar o'ynasin. To'yimizning hozirgi kompozitsiyasi Belatani. Marhamat, yoshlarimiz uchun vals davom etamiz. Tabriklar. Ты моя dünya, ты моя alem, ведь с тобою так прекрасен. Ты моя dünya, ты моя alem, ведь с тобою так прекрасен. Без тебя нету жизнь, без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизнь, без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Acayip dünya, acayip alem, Allah yarattı bizi birbirimize. Acayip özüm, acayip sevgi, bir hoşlukta gezer acayip sevgimden. Без тебя нету жизнь, без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизнь, без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизнь, без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизнь, без тебя нету света, ты мое счастье, радость, ты моя все планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Seni hamma hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbim ozor beraman. Xasta bo'lib qolsang aniq ona bo'laman. Kasal bo'lma, iltimos, sensiz nima qilaman? O'zga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov Sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, atom bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, atom bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Seni hatto o'zgina o'zimdan ham qo'yib Ko'pchandayman seni har kun yuragim yomon. Yo'qda men o'zim ko'zlardan qoldim. Kasal bo'lma, iltimos, yig'layman sensiz qolib. Xasta bo'lma jonim, atom bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, atom bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, atom bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, atom bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Adamın bası dana dana. Qarang, bugun mashalloh Gulzor yangamiz bugun darvozani keng ochib, ayamay dollarlarni sochyaptilar. Qarang, hozir davramizga yanada prizlar uchun Matluba, Iroda, Shahrida, Janobay akamiz hamda Feruza Babaxon Lochin. Marhamat, prizlar uchun qani ketdik, davramizga taklif etamiz. Qani ketdik, Hayya, show. Sog'. Barchangizga yana bir bor tashakkur izhor etamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz qarang, juda ham sho'x, shodiyona fursatlarda davom etmoqda. Ilohim, mana shunaqa to'yona, bayramona kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Xonadoningizda faqat yaxshi kun to'y bo'lsin. Yetganlar ham yetsin, yetmaganlar ham yetsin. Har bir uyda to'y bo'lsin, ota, ona quvonsin. Farzandining baxtini nabiralar ko'pasin deya yaxshi niyatlar bilan davom etamiz. Ko'zlari quvonadi, ko'zlari yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo. Qalblar mehr ichi, qalblar qonadi, qalblardan qalblarga taratib ziyo. Bugun to'y kechasi, visol oqshomi. Ko'ngillar ko'ngilga etilur payvand. To'y bilan tutashtir insonning nomi. To'y berur, to'y ko'rur, ko'ngli sarbaland. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'yimiz davom etar ekan, hozir o'z vaqtida, o'z o'rnida to'y mehmonlari davramizni tark etmasdan turib, hozir davramizga shu bugungi to'yimizni asosiy sababchisi bo'lgan Alisher ukamizni shu bugungi quvonchli kunini uyushtirgan, eliga, xalqiga dasturxon yozib to'y berayotgan insonimiz, kuyovimizni onajonlari Gulizor yangamizni katta hurmat bilan davramizga taklif etamiz. Kuyovimiz onajonlari, marhamat. Davramizga kelib avvalo farzandingiz qilib bersa, go'zal va oqila keliningiz Farida keliningiz qilib bersa, bugundan boshlab qizingiz bo'layotgan vaqtli yoshlarimizga o'zingizni qalb so'zlaringiz, dil bayon tasdiqlab etamiz. Alisher ukamiz, Alisherjon kuyov bolamiz, kelinimizni olib to'y davrasiga keling. Bugun sizni hayotingizni eng bir baxtli fursatlari, baxtli onlari davom etmoqda. Bugun juda ham baxtlisiz. Musofir yurtlarda, o'zga yurtlarda siz uchun dunyosini beraman degan jannati inson onajoningiz yoningizda turibdilar. Kelib olingizni bitta quchoqlang. Chunki hali hayot ekan, onajoningizni qadriga yeting. Onangizni hurmat qiling, ko'nglida g'am bo'lmasin. Ko'ngliga g'amlik cho'kib, ko'zlari nam bo'lmasin. Yoringizni ishqini qo'ymangiz undan baland, kimsa yo'q undan baland. Ona xursand bo'lmasin. Chunki onajonlarimiz farzandlarini 9 oy 9 kun qornida ko'tarib, undan keyin 3 yil qo'llarida ko'tarib, farzandini baxtli bo'lishini Allohdan so'raydi. Onalar bor. Onalar bor, olam qo'shib xonadir. Onalarni maqtasang dili qonadir. Eh, farzand uchun kim quvonib yonadir. Onadir u, onadir u, onadir. Ona mehri quyoshlarga bo'lardi. Ona kabi vatanimiz bag'ri keng. Eh, shoirlarga kimlar ilhom berardi. Onadir u, onadir u, onadir. Chunki onalar aziz, muqaddas inson. Onalarimizni qancha yaxshi so'zlar bilan Ta'riflasak bu oz. Chunki onajonlarimiz qadam qo'ygan eshikka avliyolar chiroq yoqar ekan. Onajonlarimiz bosh qo'ygan yostiqqa farishtalar sajda qilar ekan. Onajonlarimizni aytgan allasida payg'ambarlarimiz oyat o'qir ekan. Siz uchun, biz uchun dunyosini bergan, hayotini baxshida etgan jannatli inson, hali hayotda yurgan onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lishsin. O'tganlarni joylari jannatda bo'lsin inshaalloh. Keling, Gulzor yangamiz. Yangamizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Endi ruxsat berasizlar. Vaqtimiz juda ham oz qoldi. Gulzor yangamiz o'zlarining yaxshi niyatlarini yoshlarimizga izhor etadilar. Qani? Заключительный fotolarni chekib qolinglar. Vaqtimiz juda ham oz qolyapti. Assalomu alaykum. Birinchi siz gapirasiz, undan keyin eshonlarimizni chaqirib yoshlarimizga duo berdiramiz. Yanga, bugungi to'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Ilohim baxtli yoshlarimiz mana Farida kelinimizni bu oqshom sizni xonadoningizga qadam ranjini etdi, qadamlari tushumli bo'lsin. O'zi bilan birgalikda xonadoningizga tinchlik, osoyishtalik, fayzu barokat, baxt, omad olib kelgan bo'lsin. To'yimizda bir qancha yaxshi niyatlar qilindi. Men ham shu yaxshi niyatlarga qo'shilgan holda eng ezgu niyatlarim shuki, ilohim, ilohim baxt topsin peshonangizdan, omad kulib kelsin osmonangizdan. Do'stlar ham aramasin koshonangizdan. Ey do'st, ey do'st, ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin, g'arib ko'zlaringiz namni ko'rmasin. Shioringiz bo'lsin iymon diyonat, do'stlardan kelmasin sira xiyonat. Yaxshi farzand ila yaxshi nom qolsin, to'rt kunlik dunyoda hamma omonat. Ko'rganingiz to'ylar bo'lsin ilohim, so'yganingiz ham qo'ylar bo'lsin ilohim. Ilohim mana shu baxtli yoshlarimiz Alisher ukamiz hamda Farida kelinimizdan bo'lajak farzandlar молодец bo'lsin, minganlari ham Mercedes bo'lsin. Xonadoningizga yana bir bor to'ylar muborak, kelin muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan do'stlar. Mana bugun shu to'yning sababchisi bo'lgan o'g'lim Alisher, kelinim Faridaxon, ularni baxtli kunlaridayiz. Allohim bular baxtli bo'lsin, farzandli bo'lsin, oila chuvali bo'lsin. Hamisha shularning yaxshi kunlarida yana shunaqa kunlar ko'rib yuraylik. Hammalarimizga kelganlarimiz uchun rahmat katta katta. Yana to'ylarda mana shunday. Rahmat yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Barcha mehmonlarimizga to'yganlar nomidan yana bir bor tashakkur izhor etamiz. Endi eshonlarimiz yoshlarimizga oq fotiha beradilar. Undan keyin kelinimiz gulni otadi. Undan keyingi baxt kimga nasib etishini tomosha qilib, keyin yoshlarimizni baxtiga uzatib qolamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Alloh o'tiribmiz. Alisherjon, Faridaxonga uzoq uzun baxt tilaymiz. Hayotda baxtli saodatli bo'lsin. Allohdan nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlariga inshaalloh nasib o'ziga yetkazsin. Alloh amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo yurtlarimizga ham tinch va obod qilsin. El yurtlarga kelayotgan har xil ofat va kulfatlardan Alloh taolo asrasin. Alloh shu yoshlarimizga ham nasib qilsa ko'zlarini quvontiradigan aqlli, hushli farzandlar ato qilsin. To'ylari to'yga ulashib ketaversin. Robbana innana amanna faghfir lana zunubana va qina. Marhamat, eshonlar to'ylar muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Visol oqshomida o'tiribmiz. Bu Visol oqshomining sababchilari bo'lmish Alisherjon ukamiz, kelinimiz Faridaxonlar. Ularga men uzoq umr baxt saodat tilayman. Demakki yaxshi niyatlarga bo'lsa, niyatlarga yetishni Alloh o'zi Hammamizni nasib ro'za aylagan bo'lsin. Parvardigor hammamizni mana shunday to'ylarga yetkazsin. Rais bova, so'z berganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Alisher ukamizning kelinimiz, qarda kelinimiz qo'shib qarishdi. Baxt sog'likli bo'lsin. Shu Eshon buvamning duolari, shu yerdagi o'tirganlar duolari inshaalloh amalga oshsin. Bola chaqasi ko'p bo'lsin. Gulzar opamiz ham shu yerga yotsin. Baxt sog'lik bularni xursand bo'lib yursin inshaalloh. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Ben Murg'obodda tug'ilgan bo'lganman. Qobul aka, mana to'yda ochib berdik, chaqirdingiz. Uzr, endi kelolmay qoldik. Mana yopib beryapmiz. Ochish oson, yopish qiyin odamlar uchun. Rahmat, fe'llaringizga sog'lik. Rahmat aytilayotgan barcha yaxshi orzu istaklar Alloh dargohida qabul bo'lsin. Yetganlarim yetsin, yetmaganlarim yetsin. Ilohim har bir uyda ana shunday yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Endi kelinglar barchamiz birgalikda bundan keyingi vaqt kimga nasib etadi? Barchamiz birgalikda tomosha qilamiz. Ko'p bolamiz, siz keling bu yerda. Siz komanda qilasiz, kelinimiz gul otadilar. O'ylamaganlar, yigitlar, qizlar, qani. Kelinimiz orqa tomonga o'tasizlar, kelinimiz gul otadi. Faqat bo'ydoqlar qolsin. Ikkinchi marta o'ylanaman, ikkinchi marta turmushga chiqaman deganlar chiqinglar o'rtadan. Faqat birinchi o'ylanaman deganlar, birinchi bor. Kuyovimiz komanda qiladi. Yoshi kattalar tortilsin biroz qaraydi. Qani, kuyovimiz komanda qiladi, kelinimiz gul otadilar. Yo'qmi qizlardan? Turmushga chiqmagan qizlar bormi, yo'qmi? Bo'ydoqlar, yo'qmi? Qani yigitlar? Qani, qani, qani. Siz sanab turasiz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. Bo'lmasa 1, 2, 3. Jonli biroz. Biroz gavdangizga yarasha. 1, 2, 3, yo'qmi? 1, 2, 3. Rahmat. Ey maşallah. Rahmat do'stimiz. Ilohim ana shu do'stimiz ham yaxshi nishonganlarga kuyov bo'lsinlar. Yaxshilik bekatmining uy xonamizni, to'yga kelib xushnud aylang ostonamizni, o'ynab kelib, quvnab keting, aziz odamlar, eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu istaklarni tilaymizda, ularni yor-yor sadolari ostida baxt yo'liga uzatamiz. Ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz, yor-yor sadolari bilan yoshlarimizni baxt yo'liga uzatamiz. Iltimoslarga binoan bitta заключительный qo'shiq bo'ladi. Undan keyin yoshlarni Qaysi makon sayrang, Firuzani, Rozani, Tezkor gardani, Sabanda bulutlu, Sonunda beni, Kimsenin koluma tutmak için beni, Kimsenin varsan beni, Aziz mehmonlar, so'ramiz, telefonini yo'qotib qo'ydi. Kimga kim ko'rgan bo'lsa, iltimos. Bir kishi telefonni yo'qotib qo'yib tashlashdi. Kim yo'qotdi telefonni?